13 million so'm puldan ham qaytib kelishib beriladi. Shu ko'rib turgan Nexia birlaringiz. Mashinamiz ikkinchi pozitsiya, ya'ni rullari gidrolikali variantida. Mashinamizda 4 dona bo'sh balon qo'yilgan, metan gazlar ham установка qilingan. Mashinamizni motor qismida, ходовой qismida ham hech qanday kamchilik, ayblar yo'q. Удар bo'lgan joyi ham yo'q. Xohla ustalarni olib borib tekshirtirib, keyin savdo qilsangiz bo'ladi. Oldi kenalar butun holatda turibdi. Mashinamizning dokumentatsiyasiga kelgan bo'lsak, dokumentatsiyasi ham 100% tayyor holatda turibdi. Xohlasangizlar odlansa оформление qilib olgan, xohlasangizlar генеральный доверенность bilan haydasangizlar ham bo'ladi. Bu videoni 13 million so'm pulga Nexia 1ni zo'ridan so'rab yurgan og'alarimizni imkon darajasida tarqatib qo'yishlarini so'rab qolamiz. Kimadir son, kimadir sifat. Har doimgidek taklif berish bizlardan, ko'rib xulosa chiqarib tanlov tanlash har doimgidek sizlarni o'zlaringizda. Arzon narxda sifatli, ideal holatdagi Nexia 1 so'ragan og'alarimizga imkon darajasida tarqatib qo'yishlarini so'rab o'tamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. 13 million so'm puldan ham qaytib kelishib beriladi. Shu ko'rib turgan Nexia birlaringiz. Mashinamiz ikkinchi pozitsiya, ya'ni rullari gidrolikali variantida. Mashinamizda 4 dona bo'sh balon qo'yilgan, metan gazlar ham установка qilingan. Mashinamizni motor qismida, ходовой qismida ham hech qanday kamchilik, ayblar yo'q. Удар bo'lgan joyi ham yo'q. Xohla ustalarni olib borib tekshirtirib, keyin savdo qilsangiz bo'ladi. Oldi kenalar butun holatda turibdi. Mashinamizning dokumentatsiyasiga kelgan bo'lsak, dokumentatsiyasi ham 100% tayyor holatda turibdi. Xohlasangizlar odlansa оформление qilib olgan, xohlasangizlar генеральный доверенность bilan haydasangizlar ham bo'ladi. Bu videoni 13 million so'm pulga Nexia 1ni zo'ridan so'rab yurgan og'alarimizni imkon darajasida tarqatib qo'yishlarini so'rab qolamiz. Kimadir son, kimadir sifat. Har doimgidek taklif berish bizlardan, ko'rib xulosa chiqarib tanlov tanlash har doimgidek sizlarni o'zlaringizda. Arzon narxda sifatli, ideal holatdagi Nexia 1 so'ragan og'alarimizga imkon darajasida tarqatib qo'yishlarini so'rab o'tamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.